Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم قرآن مخلص لرى قرآن كريم شيدا لرى الله سبحانه وتعالى فضل مرحمة بلن بجن Qur'on-i Karimdan yana bir surani, ilohiy kalomdan yana bir qismni o'rganish arafasida turibmiz. Parvardigor olam bugungi o'rganadigan suramizni ham Alloh o'zi hammalarimizga o'rganishimizni oson aylab, ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bersin. Bugun Sura-i Karimani o'rganishdan oldin o'tgan safar aytganimizdek Qur'on-i Karim fazilatlariga doir bir hadis sharifni eslab o'tsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Imom Bayhaqi Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumodan rivoyat qiladilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Albatta, qalblar ham zanglaydi. Xuddi temir zanglagani kabi." Shunda sahobalar darhol savol berishdi. "Fama jilauha ya Rasululloh? Agar unday bo'lsa, uning jilosi nima ey Allohning rasuli?" Rasul akram alayhi salatu vasallam tilovatul Qur'on, Qur'on tilovat qilish dedilar. Demak, ushbu hadis sharifdan ma'lum bo'ladiki, insonning qalbi xuddi temir zanglagani kabi zanglaydi. Qanday zanglaydi? Temir nojins narsalar ta'sirida, temirdan boshqa bir jinslar yuqishi, tegishi va hokazo boshqa omillar ta'sirida zanglagani kabi, qalb ham o'zining sofligiga zid bo'lgan, insonning sof tabiatiga zid bo'lgan amallar, so'zlar va boshqa shunga o'xshash omillar sabab qalb ham zanglar ekan. Hamisha qalbining pokligi g'amida yurgan, qalb musaffoligi tashvishini qilgan sahobalar buning ahamiyatini yaxshi bilganlaridan darhol Rasul akram alayhi salatu vasallamga savol berishdi. "Ey Allohning rasuli, qalblar zanglar ekan, uning jilosi nima? Uni qanday tozalasak bo'ladi? Qanday qilib zanglarini ketkazsak bo'ladi?" Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam dedilar: "Qur'on o'qib." Qur'on o'qish o'sha qalbning zangini ketkazadi. Undagi dog'larni aritadi dedilar. Demak, banda gunohdan xoli emas. Hamma banda ham gunoh qilib qo'yishi, katta kichik gunohlarga qo'l urib qo'yishi bor. Ana o'sha gunohlarning qalbga salbiy ta'siri bor. Qalbni zanglatadi, qalbni qoraytiradi. Lekin Alloh o'sha qoraygan qalblarni yuvish uchun kerakli omilni ham bandalarga muhayyo qilgan ekan. U ham bo'lsa Qur'oni Karim, zikr va tavba. Endi mana shu, demak, qalbni tozalaydigan omillardan, tozalovchi ishqorlardan, ma'naviy ishqorlardan eng muhimi, eng asosiysi bu Qur'on tilovati hisoblanadi. Buni har birimiz o'z hayotimizda sinab ko'rishimiz mumkin. Masalan, Qur'ondan uzoqlashganda insonning qalbiga qoralik qoplaydi, insonning qalbini. Va buni Qur'on o'qiganda, Qur'on tinglaganda qalbdagi qoralik ketgandan anglaysiz. Inson aslida qalbi pok yashashga, demak, haris bo'ladi aslan tabiatan. Lekin u o'zi bilmagan holatda gunohga ro'para bo'lib, gunohga aralashib, zikrdan, Allohning ibodatlaridan uzoqlashib yurib-yurib, har bitta gunoh qalbga bittadan dog' bo'lib, borib-borib qalbni ko'rib qo'yadi. Haligi musaffo havodan uzilib,
nopok havoga, bulg'angan ob-havoga tushgan odam bora-bora ob-havoning yomonligini sezmay qolgani singari, badbo'ylikni tuymay qolgani singari gunohlarga aralashib yurgan odam ham qalb qorayganini bilmay qoladi. Shuning uchun qalbni bir yo'la qorayib, ko'zi ko'r bo'lishining oldini olish lozim. Buning uchun tilovat Qur'on, namoz, ibodatlarda bardavom bo'lib borilsa, haligi bandalik bilan sodir etilgan gunohlardan hosil bo'lgan dog'lar o'z vaqtida, demak, aritilib, o'z vaqtida ketkazilib, qalbning musaffoligi saqlanib qoladi. Rasul akram alayhissalotu vassalom yana bir hadislarida aytadilar. Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Qur'on o'qilgan uy osmon ahllariga xuddi yer ahliga yulduzlar ko'ringandek yarqirab namoyon bo'ladi. Bu hadisni ham Bayhaqiy rivoyat qilgan ekanlar, Imom Bayhaqiy. Demak, yerda turgan odam qorong'i zimziyo samoga nazar solganda uning ko'ziga yarqirab ko'ringan borliqlar bu yulduzlar bo'ladi. Osmondan qaraganda yer yuzi ham qorong'i ko'rinadi. Lekin Qur'on o'qilgan uylar xuddi yulduz porlagani kabi porlab namoyon bo'ladi. Negaki u uylarda Allohning nuri, Allohning kitobi tilovat qilinmoqda, Allohning nuri barq urmoqda. Demak, uylarimiz nurafshon bo'lsin desek, yurtimiz obod bo'lsin desek, o'lkalarimiz, mahalla ko'ylarimiz fayziyob bo'lsin desek, Qur'on o'qishimiz kerak, Qur'on tinglashimiz kerak, Qur'on o'rganishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shu Qur'on ta'limida olib borayotgan ushbu amalimizni ham ana shunday yaxshiliklarga, fazilatlarga, barakotlarga sabab bo'lishini o'zi muyassar aylasin. Endi sura-i karimani o'rganishga o'tamiz. Bugungi o'rganadigan suramiz Kavsar surasi hisoblanadi. Kavsar surasi Qur'oni Karimdagi eng qisqa sura hisoblanadi. To'g'ri, 3 oyatlik boshqa suralar bor. Masalan, Val Asr surasi ham 3 oyatdan iborat, lekin uning oyatlari bundan ko'ra uzun. Shuning uchun kalimalari ham qisqa, oyatlari ham qisqa bo'lganidan eng qisqa sura mana shu Kavsar surasi hisoblanadi. Kavsar surasi Qur'oni Karimdagi mushafda turgan tartibida 108-chi sura hisoblanadi, lekin nozil bo'lish tartibida ba'zi ulamolarimiz bu surani Makki suralar qatoriga qo'shgan, ko'pchilik ulamolar, lekin bu sura Madinada nozil bo'lgan degan fikrni olg'a surgan ulamolarimiz ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Makki sura deganlar bu surani Odiyot surasidan so'ng nozil bo'lgan 15-chi sura o'laroq tushirilgan deb aytadilar. Madaniy sura deb aytgan ulamolarimiz esa uni Hudaybiya vaqtida nozil bo'lganini ta'kidlaydilar. O'tgan asrdagi mufassirlardan Tohir ibn Ashur rahmatullohi alayh bu bahsni kerakligicha yuritgandan so'ng xulosa sifatida menimcha deydilar, u kishi bu sura Madinada nozil bo'lgan degan gap ustunroq degan fikrni bildiradi. Lekin qadimdan ko'pchilik ulamolar bu surani Makki suralar qatorida sanashgan. Bu sura Makki madaniyligi haqidagi bu bahsning sababi nima? Qayerdan bunaqa ikki xil fikr kelyapti degan savolga bu suraning fazilatlari, nozil bo'lish sabablari haqida keltirilgan rivoyatlar ushbu fikrlarning turlicha bo'lishiga omil bo'lgan. Bu surani Ibn Abbos roziyallohu anhuma Osim ibn Voil degan Makkadagi Quraysh mushriklaridan biri Rasul akram alayhissalotu vassalomning sha'nlarida bo'lmag'ur gap aytganda unga javoban nozil bo'lganini aytadilar. Mana shu fikrdan kelib chiqib, demak, ulamolar bu surani Makki sura deydilar, chunki voqea
sodir bo'lgani Makkadan sodir bo'lgan. Shundan kelib chiqib bu surani Makka deyishadi. Lekin sura Karimada vanhar qurbonlik qil degan buyruq ham bor. Qurbonlik qilish esa Madinada, Madina davrida buyurilgan amallardan hisoblanadi. Shuning uchun bu kalimadan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, bu sura Madinada nozil bo'lgan. Bunga yana bir rivoyatni keltirishadi. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilar, Rasul akram alayhissalotu vassalom bizning o'rtamizda, oramizda edilar. Birdan mudroq bosib qoldi u zotni. Birdan mudroq bostida keyin o'zlariga kelib, menga hozir bir sura nozil bo'ldi deb Kavsar surasini o'qib berdilar, dedi Anas ibn Malik roziyallohu anhu. Bundan kelib chiqib, mana shu rivoyat, mana shu naqldan kelib chiqib, ulamolar bu surani madaniy deydi. Ba'zi bir mufassirlarimizdan, ulamolarimizdan bu surani, demak, oldin ham nozil bo'lgan u, lekin Madinada tushlarda yana qaytadan u kishiga bu sura eslatilgan, o'sha ko'zlari ketgan paytda qayta eslatilgan degan fikrni aytgan ulamolarimiz ham bor. Shu joyda bir narsani men alohida aytib o'taman. Jaloliddin Suyuti rahmatullohi alayh tushda nozil bo'lgan sura o'laroq mana shu rivoyatni keltiradi. Anas ibn Malik roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Yuqorida aytgan rivoyatimizni, demak, to'liqroq shakli o'sha hadisda, demak, Anas ibn Malik roziyallohu anhu aytadilarki, Rasul akram alayhissalotu vassalom oramizda edilar. Birdan u zotni biroz, demak, mudroq bosdi. Keyin boshlarini ko'tardilarda tabassum qildilar. Biz, ey Allohning rasuli, nega kulyapsiz dedik. U zot menga hoziroq bir sura nozil bo'ldi deb bismillahir rohmanir rohim dedilarda Kavsar surasini o'qib berdilar. So'ng aytdilarki, Kavsar nima bilasizlarmi dedilar. Biz Alloh va rasuli yaxshiroq biladi dedik. Shunda uzot alayhissalotu vasallam, u Kavsar Alloh azza va jalla menga va'da qilgan bir anhordir. Uning yaxshiligi juda mo'l. U shunday bir havuzki, ummatim o'sha suv, o'sha havuzdan qiyomat kuni suv ichadi, serob bo'ladi dedilar. Ushbu hadis sharifdan kelib chiqib, demak, ulamolarimizning bir qismi bu surani madaniy deb aytganlar. Shu yerda men bir narsani ta'kidlamoqchiman. Qur'oni Karim Rasul akram alayhissalotu vasallamga uyg'oqliklarida nozil bo'lgan. Faqat va faqat uyg'oqliklarida nozil bo'lgan. Tushda Qur'on nozil bo'lmagan va nozil bo'lganda ham oldinda aytib o'tganimizdek, farishta Jabroil alayhissalom orqali nozil bo'lgan. Endi Kavsar surasining tushda nozil bo'lgan degan gapni aytgan ulamolarning, aytgan bu gapni aytgan, demak, salaf solihlarning so'zlarini izohlashda ulamolarimiz aytadilarki, yo'q, bu sura aslida o'ngda nozil bo'lgan, tushlarida u suraning mazmuni, tafsiri bayon qilingan va shu ma'noda Rasul akram alayhissalotu vasallam yuqoridagi gapni aytganlar va bu hodisa Madinada bo'lgan va bu hodisa Madinada bo'lgani yuqorida Anas ibn Malik roziyallohu anhuning gaplaridan ma'lum bo'ladi. U kishi, demak, Madinada musulmon bo'lgan ansoriylardan hisoblanadilar. Endi Kavsar surasining fazilati haqida kelgan ayrim rivoyatlarni eslab o'tamiz. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi o'zlarining sahihlarida Kavsar surasining fazliga doir, tafsiriga doir bir qator hadislarni keltiradilar. Anas ibn Malik roziyallohu anhu aytadi, Nabiy sallallohu alayhi va sallam samoga ko'tarilganlarida, Mirojga chiqqanlarida u zot aytdilar, men bir anhorning oldidan o'tdim. Ikki qirg'og'ida g'ovak durdan chodirlar bor edi. Men, ey Jabroil, bu nima deb so'radim. Shunda u, mana shu Kavsar dedi. Kavsar degani o'zi kathirun, kathura o'zagidan olingan,
ya'ni ko'p, mo'l ko'p, mo'l ko'p degan ma'noda. Bu yerda kavsar, kavsar so'zi juda ko'p yaxshilik degan ma'noni anglatadi. Shuning uchun ko'pchilik mufassirlar bu kavsar so'zini mana shu lug'aviy ma'nosi bilan izohlashadi. Ya'ni inna a'taynakal kavsar, biz sizga juda ko'p yaxshiliklarni berdik deb tafsir qilishadi. Endi kavsarning ikkinchi ma'nosi, balki o'sha umumiy kavsarning bir bo'lagi sifatida, lekin mashhurroq ma'noda aytilgani bu yuqorida aytilgan, demak, kavsar, havzi kavsar suvi hisoblanadi. Bunga mana Imom Buxoriyning sahihlarida yana bir rivoyat ham bor. Ibn Abu Bishr aytadi, Said ibn Jubayr Ibn Abbos roziyallohu anhumodan rivoyat qiladi. Ibn Abbos roziyallohu anhuma Kavsar haqida, u Alloh u zotga bergan ko'plab yaxshilikdir dedi. Shunda Abu Bishr aytadiki, men Said ibn Jubayrga aytdim, odamlar u jannatdagi bir anhor deyishadi-ku. Shunda Said ibn Jubayr aytdiki, o'sha jannatdagi anhor ham Rasul akram alayhissalotu vassalomga berilgan ko'plab yaxshiliklardan birida deb javob berdi. Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi, men Alloh subhanahu va taoloning inna a'taynakal kawthar, biz sizga kavsarni berdik degan oyati mazmuni haqida Abu Ubayda Oyisha roziyallohu anhodan so'radi. Inna a'taynakal kawthar degan kavsarning ma'nosi nima, ey ona, deb so'radi. Shunda Oyisha roziyallohu anho, u payg'ambaringizga, nabiyingizga berilgan bir anhordir. Uning ikki qirg'og'i, ikki sohilida ichi g'ovak durlar bor. Uning idishlari, ya'ni kavsardan suv ichadigan kosalar yulduzlar adadicha ko'pdir, deb Oyisha roziyallohu anho oyat karimani tafsir qilgan ekan. Imom Buxoriy rahmatullohi alayh havz va Alloh subhanahu va taoloning inna a'taynakal kawthar degan so'zi haqida bob deb alohida mana shu mavzuda bob ochgan va unda yuqorida biz eslagan havzi kavsarga doir ma'lumotlarni taqdim qilgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam men bilan havz ustida, havuz yoqasida uchrashguningizcha sabr qilinglar deya sahobalarga nasihat qilgan ekanlar. Yana bir hadislarda ana faratukum alal hawd, men havuzni ustida turadi, sizlarni kutib oladigan faratingizman deganlar. Farat deb odatda qo'shindan oldin borib, qo'shin uchun joy hozirlaydigan maxsus bir lashkarlarga aytiladi. Men faratman, ya'ni men sizlardan oldin borib, havuzni oldida turib sizlarni kutib olaman, u yerda shart-sharoitini sizlarga moslab turaman degan ma'noda mana shu so'z, farat so'zini ishlatganlar. Bu borada demak Imom Buxoriyning sahihlarida qator hadislar bor. Jumladan o'sha Havzi Kavsar surasidan suvdan ichgan kishi hech qachon chanqamasligi ta'kidlanadi. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu aytadi, Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar, havzim bir oylik yo'ldir. Uning suvi sutdan oqroq, hidi mushkdan xushbo'y. Ko'zalari osmon yulduzlari kabidir. Kim undan ichsa, hech qachon qayta tashna bo'lmaydi. Demak, Havzi Kavsar suvi ana shunday fazilatga ega. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga undan ichishni nasib aylasin. Zotan hadis sharifda keladi, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki, o'sha havzim oldida turganimda musulmon, men musulmon deb bilgan, ummatimdan deb bilgan jamoa keltiriladi, lekin ular havuzdan man qilinadi. Shunda men, ya Robbi, bular meni ummatim-ku, mening ummatimdan-ku deyman. Shunda menga xitob qilinadiki, sendan keyin ular nima qilganini bilmaysan, deyiladi. Yana ushbu hadisning boshqa matnlarida sendan keyin ular dinda yangilik qilishgan degan ma'noda izoh aytilgani ham bor. Demak, bid'at ahli Alloh va Rasuli joriy qilgan shariat ahkomlariga o'zlaricha qo'shimcha qilgan
ahli bid'atlar demek şeriatını buzgan itikadda başka amalda bid'at keltirgen kişiler hani havzu kavsar suudan binasib bu kalışı bariken Allah hammalarımızın bundan özü asrasın. Kevser surası 3 ayetten ibaret. Bu suranın özge yarışı bir fazileti, özge yarışı bir taravatı var. İnşallah bu suranın örgeniş mabeni de bunge özümüz hem güvah bulamız. Şimdi surayı kerimeni örgenişke ötemiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك بك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر خب إن بو سورادا صادر بولش احتمال يقارب بولغان xatolarni qisqacha eslab o'tsak. Bu surada ko'pchilik inna dega ini cho'zib qo'yadi. Inna, inna, inna bu xato. Inna gohida g'unna qilaman deb ham shunday qilishadi. Inna yo'q, i qisqa. Inna Xo'p, shu joyda nozik tajvidga doir nozik bir qoidani ham eslatib o'taman. Oldin darsda ham buni qisqacha aytilgandi, lekin mana bunday o'rinda eslash alohida foydali. Mana shunaqa nun g'unnali kelganda, mim g'unnali bo'lib, ya'ni shaddali bo'lib g'unna qilinganda og'izga havo oqimining og'izdagi nasibasi, mahrajga uriladigan hissasi yetarli darajada bo'lishi kerak. Tilga mahrajga yaxshi urilmasdan ko'proq dimog'ga o'tib ketsa, nun mim yaxshi eshitilmay qoladi. Go'yo faqat dimog'dan iborat, dimog' tovushidan iborat undoshga aylanib qoladi. Masalan, inna in bu ko'proq burun ishlayapti. Mahrajga havo oqimi kelmayapti. In inna bu mana to'g'ri nun hisoblanadi. Shuning uchun nunni mana shunday g'unnali bo'lganda, shaddali bo'lganda g'unna qilinganda ushbu qoidani unutmaslik kerak. Nun tiniq, yaxshi eshitilishi lozim. Endi bu yerda g'unna qilish ham Qur'oni Karimning g'unna xususiyatlaridan, demak uni unutmaslik kerak.
inna emas. Inna g'unnani ikki harakat miqdorida ado etish lozim. Inna da mad bor, madni biz cho'zib o'qiymiz. Xo'p. Endi mana shu joyda ko'pchilikda sodir bo'ladigan xato inno. Inno omma odamlarda bor. Inno atoyna. Bu tamom tajvidga nisbatan xato. Inna alif. Alif demak a tarzida talaffuz qilinadi ingichka. Endi bu yerda ko'pchilikda sodir bo'ladigan yana bir xato inna atoyna. Inna atoyna. Mana hamza qolib ketdi. Mana shu zaylda talaffuz qilish ko'pchilikda uchraydi bu xato, chunki bu yerda hamza tushib qolyapti. Inna atoyna. Atoyna. Ayinda ham oldinda sokin ayinda aytilgan gaplar yana eslanishi lozim. A' qilib kesib qo'yish ham xato. Atoyna deb cho'zish ham durust emas. Atoyna. A'toynaka. A'toynaka. Endi al-kawthar so'zini a'toynaka al-kawthar deb qo'shib o'qiladi. Shu yerda ko'p odam a'toyna deb bo'lib qo'yadi. A'toyna kal-kawthar deb bo'lib qo'yadi, bu xato. A'toyna kal-kawthar. Al-kawthar so'zi alohida. A'toynaka so'zi alohida so'z ekaniga biroz e'tiborni qaratish lozim. Buning uchun demak alifda a'toynani alifida ko'p turib qolmaslik, cho'zib qo'ymaslik kerak. Al-kawthar so'zida kav kaftdan keyin vavni aytish, vavni demak ikki labdan tiniq aytish biroz mashaqqatli, bunga e'tibor berish kerak. Al-kawthar. Mana shu kawthar so'zini suraning nomini aytayotganda kavsar deb oddiysi qilib aytaveramiz, lekin suraning ichida o'qilganda bu so'z albatta til bosib talaffuz qilinishi kerak. Bu so'zdagi sa undoshi. Al-kawthar. Endi mana shu joyda roni yo'g'onligi bor. Al-kawthar. Ro ingichka bo'lib qoldi. Yo'q, yo'g'on bo'lish kerak. Al-kawthar. Ko'p odam mana shu al-kawthar, wanhar, yoki mana huwa al-abtar kalimalarida vaqf qilayotganda roni tebratib qo'yadi. Al-kawthar. Al-kawthar. Bu xato. Yoki al-kawthar. Kawthar desa xuddi zamma aytayotganga ketib o'xshab qoladi. Al-kawthar. Al-kawthar. Mana shundoq xolis, toza, sokin bilan talaffuz etilishi lozim so'zlar oxiridagi ro undoshlari. Fasolli. Fasollida sot yo'g'on undosh bo'lgani uchun ko'pchilik fani ham yo'g'on qilib yuboradi. Bu til ketib qoladi bunga. Fasolli. Fasolli. Bu fani yo'g'on talaffuzi, bu xato. Fasalli deb ham aytishadi ba'zilar, ya'ni omma odamlar, omma odamlarda. Bu endi zikr qilmasak ham bo'ladi. Xullas, bu joyda fanning ingichkaligi toza ingichka bo'lishi kerak. Sod doimgidek yo'g'on talaffuz etilishi lozim. Fasolli. Endi fasollida sod faga ta'sir qilganini singari lamga ham ta'sir qilib qo'yadi. Lamga ham ta'sir qilib qo'yadi. Masalan, fasolli, fasolli, lam yo'g'on. Bu ham demak tajvidga ko'ra durust emas. Fasolli. Bunda siz mashq qilish uchun masalan lamning toza talaffuzi qanday bo'lardi deganda, masalan sin bilan aytib ko'rish kerak. Salli, salli. Mana shu lamni zihinda saqlab qolasizda. Fasolli, fasolli. Xuddi o'sha sindan keyin aytgandek ingichkaligi yetarli darajada bo'lishi lozim. Fasolli li robbikada lamdan so'ng yana lam kelayotgani uchun kasrani cho'zib qo'yadi odamlar. Fasolli li robbika. Fasolli li robbika. Yo'q, bu xato. Fasolli li robbika. Fasolli desa arab tilida fe'llar ikki jinsda qo'llanadi. Erkak er jinsida muzakkar, ayol jinsida muannas. Fasolli
bu erkak cinsidagi buyruq. Agar uni cho'zib qo'ysangiz, unda xuddi ayolga xitob qilayotgandek bo'lib qoladi. Shuning uchun bu joyda nihoyatda hushyor bo'lish kerak. Qur'onning ma'nosiga futur yetadi. Qur'onning ma'nosi buzilsa, namoz buziladi. Fasolli li robbika. Demak, li robbikada omma odamlar uchun baribir eslab o'tishimiz kerak. Li robbika deb ro'ning ingichka aytish holati ko'p uchraydi. Bunga demak tajvid jihatidan qaraganimizda qo'pol xato deb baho berishimiz mumkin. Shu bois buni li robbika rob so'zining talaffuzida bani tiniq aytishni ko'p bor ta'kidladik. Bu yerda yana bunga e'tibor beriladi. Wanhar so'zida ba'zi odamlar nunni qalqala qiladi. Wanhar yoyinki zamma chala zammaq bilan talaffuz qilishadi. Wanhar ikkalasi ham demak Qur'onning tajvid jihatidan olib qaraganda qoidalariga zid hisoblanadi. Wanhar mana shu joyda yana bitta tajvidning yani nozik nuqtasi bor. Buni ham qorlarimiz uchun eslatib o'tamiz, chunki ko'p chilikdan eshityapmiz, bu darsimizdan qorlar ham foydalanyapti ekan inshaalloh. Mana shu joyda wanhar kalimasida nunni demak talaffuz etganimizda nunning talaffuzida havo oqimi mahrajga urilib qaytib dimoqdan chiqadi-ku. Mana shu qaytib dimoqdan chiqishiga fursat berishimiz kerak. Shunda nun qalqala bo'lmaydi va hani bemalol bo'g'izdan ayta olasiz. Wan deb qisqa aytsangiz wanhar deb. Wanhar hani ham aytish qiyin. Shuning uchun bu joyda wanhar mana wanhar havo urilib dimoqdan chiqishga yetarli fursat bor. Shuning uchun hani aytish ham oson, nun ham tebranib qolmaydi. Wanhar ro'yg'on bo'ladi bu joyda ham. Inna shani'aka bu yerda ham o'zi umuman olganda inna kalimasida ko'pchilik inna deydi. Inna bu kasrani cho'zib qo'yish bu qo'pol xato. Inna shani'aka mana shu joyda shani'aka hamma harakatlar to'liq talaffuz etilishi lozim. Buni ba'zilar shaniyaka deb yaga moyil qiladi. Shaniyaka bu nihoyatda qaltis xato. Bu yerda hamza bor. Shaniyaka shaniyaka. Xo'p, hamzani to'liq yaxshi talaffuz qilish uchun nimaga e'tibor berishimiz kerak deyilsa, javob shuki, mana shu nunning kasrasini to'liq aytish kerak. Shani ini to'liq aytsiz, hamzani aytish oson bo'ladi. Shaniyaka huval abtar shaniyakada kafni cho'zib qo'yish ko'p boshlang'ich ta'limdagi kishilarda uchraydi. Shaniyaka huval deydi. Shaniyaka huval bu joyda kafdan so'ng alif yo'q. Shaniyaka huval abtar huval abtarda huval abtar deb aytadi ba'zi odamlar. Huval abtar bunda hamza tushib qolib, abtar kalimasidagi hamza tushib qolib, lamga fatha qo'ygan bo'lib qolasiz. Huwa labtar. Bunda demak hamza yo'q. Bizning qiroatda bu joyda hamza to'liq talaffuz etilishi kerak. Huval abtar. Huval abtar. Al abtar kalimasida bani ingichka aytishga ham e'tibor beriladi. Al abtar abtar yo'g'on bo'lib qolsa bu ham demak go'zal emas, balki nuqson hisoblanadi. Shuning uchun bani ingichka aytishimiz kerak va badni qalqala qilganda unga zamma qo'shilib qolishidan saqlanish kerak. Al abtar abtar beparvolik bilan mana shunday zammani talaffuz etish holati bor. Al abtar
Rani yoğunu aytaman deyip, tani yoğunu aytış var. El-ebtar. Bu ham dürüst emas. El-ebtar. Ta ingichka Rani'nin özü yoğun telaffuz etilişi darkar. Endi Sure-i Kerime'nin avval manası bilen tanışıp çıksaydı, demek Sure'ni bütünüce okup koyamız. Bismillahirrahmanirrahim. Rahimli ve mihriban Allah'ın namı ile. İnna a'taynakel kevser. Elbette biz senge kevserini verdik. Fasalli li rabbike vanhar. Bas. Rabbinge namaz oku ve canlık soy. İnne şani eke huvel ebtar. Seni yaman kuruçunin özünün arkası yani keti kesik. Müşrikler Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın oğulları bulmaganı için o zatının işlerini ravnakını körüp işleri sıkılardı yu özlerce ümit hem kılışardı. Bunun oğlu yok ki adatta padişahlarının saltanatını oğulları zürriyatı devam ettirdi. Bu her kança işlerini rivaç taptırken de hem oğlu yok fakat kızları var. Bunun işi devam etmeydi. Keti kesik degen gapni aytishdi. Şimdi Allah subhanahu ve teala ushbu ayetini nazil kıldı. Yok. Senin emas, belki seni yaman körgenlerinin keti kesik. Onlarının geleceği yok. Onlarının demek kiryusu faaliyetleri tamam demek yer bilen yaksan buladı degen manada ushbu ayet nazil buldu. Ushbu haqiqat gerçi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'a o'sha davrda aytilgan bo'lsa da bu ayetning tafsiri ma'nosi bugün ham xuddi aynı kunimizda nozil bo'lgandek zamonamizga xitob qilayotgandek. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam keltirgan islom dini, u zotga nozil qilingan Qur'on, Qur'oni Karimga asrlar osha dushmanliklar bo'lib keldi. Düşmanlar her sefer hücum kılışkende, her sefer hareket kılgende, şu sefer bunlardan kurtulamız degen niyette, bana şu kasta hareket kılışar idi. Lekin 1400 yıldan aştı ki, karşılık kılgenler Allah'ın dinine, onun kelamına, onun peygamberine düşmanlık kılgenler bir imketin yok bulup gitti. Lekin Allah'ın kelamı baki. O zatın peygamberinin şanı baki olulanıp durdu. O zatın demek şeriatı, dini, İslam yeryüzüde yine bar kurup gelmekte. Bana şu ayet-i kerimede yani senin işin ne emez, belki senin işini yaman körgerler, onu düşman tütkerlerinin keti kesik. Onlar devam et almaydı. Onlar berdevam faaliyet yürüte almaydı. Özlerce her kança rece tüzmesin, her kança ümit kırmasın, her kança kıyıp pişmesin. Lekin ularının keti kesik. Senin işin ise kıyamet geçe berdavamdur degen manalar ushbu ayet-i kerimede mücessem bo'lgan. Endi sure-i kerimeni bütün o'qib qo'yamiz. Bismillahirrahmanirrahim. إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرُ İnne şani'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Allah subhanahu ve teala bugünkü öğrengen suremiz Kevser suresinin feyiz berekatı sahablardan hammelerimizin mulkul kılıp bahrament eylesin. Allah subhanahu ve teala özünün kelamı yolunda kılayatken hareketlerimizin acirlerini, sahablarını köpeytirip özü asan kılsın.
bu ilahi kelamının nurları kalplerimizi münevver kılsın. Kalplerimiz zenginlik etkisin. Gözlerimizge nur derlerimizge şifa bolsun. Rajlarımızın arıtı uçumuz, teşvişlerimizin ketkizgi uçumuz bolsun. Bu ilahi kelamını özümüz okup, farzallarımızge okutup, farzallı zürriyatlarımız bilen bir gelikte dünya ve ahiret baht saadetike müşerref buluşumuzu Allah özü nasip eylesin. Muhterem iştirakçılarımızdan iltimas düşüptü. Bir hamma taliblerine haklarına, hammamızı haklarımızga bir dua kılsak ammeten deyişipti. Ben hazır kelgusi dersini ilan kılıp, sen inşallah umumi duaga kul açışını oylayıp durup ben. Kelgusi dersimiz inşallah 25. Dekabr bo'ladi, düşenbe günü. Bana şundey keçki saat 8'de Allah özü İhsan aman ana şu vaxtıga yetkese inşallah Maun suğrasını sizler bilen örgənəmiz. Örgənətkən suğralarımızın manalarını ve okuluşlarını öz vaxtıda özləşdirib barışka hərəkət kılışımız gerek. Allah nasip kılsa malum adaddeki suğralarını örgəngəndən sün inşallah namazlikke dair zikirlerini ve namazga dair bazı bir demek təsbih ve şünki oxşaş zikru dualarını ham örgənib ötəmiz. Bunun geçe demek surelerini öz vaxtıda özləşdirib barsak, Allah özü muvaffaq kılsa, cüdə güzel iş buladı. Subhani Rabbika Rabbil İzzeti Amma Yasifun ve Selamun Alel Mursalin ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme neke elhamdü ala kulli hal, neke elhamdü ya Rabbana kema yenbeği li celali vecihike ve li azim sultanik. Allahümme neke elhamdü ala kulli hal, Allahümme neke elhamdü bil iman, ve neke elhamdü bil İslam, ve neke elhamdü bil Kur'an, ve neke elhamdü bil mali vel ahli vel muafa. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وشفاء أسقامنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم فالوردي يا رأزين قرآن قلب لرمزنا بحار قلقين دارت لرمزنا دوا قلقين كوز لرمزنا بتون وجود مزنا زياب ولشنا نسيب إليقين الله قرآن دار بالمقال لرمزنا أرغانشمزنا توفيق وإمكانيات لرمزنا كين جيترب برقين الله قرآن دار أنتكار لرمزنا أزين يادمزنا سالقين كيشي كندوز لرد كلامين تلاوات قلب رازلقين جنتين مشرف بلشمزنا أزين نسيب إليقين Allah bu özini kelamini okuşda, örgənişde bir bağlap durgan bərçə azizlerimiz, bərçə taliblarımızga Allah özin kelamin hifzini, onun tilavatını özin asan kılgın. Her bir hareketleri, her bir sekenatlarga Allah acirler, sahablarını mülkül kılıp ata kılgın. Allah onlarını kelamin yolunda basgan kademlerini sabit buluşunu nesip eylegin. Özleri oyla gelerden, közlegenimizden köre yaxşı neticelerge, yaxşı semerelerge, Ege buluşumuzun perverdigar, özün muvaffaq eylegin. Allah Kur'an-ı Kerim berekatıdan özün hamalarımızın, hacetlerimizin revan kılgın. İçimizde başka müşkül düşkeller var, müşküllerimizde küşayiş birgin. Allah Kur'an şerafetinden, karılarımızdan bizlerge necat birgin. Allah Kur'an şerafetinden dertlerimizde deva birgin, şifa birgin. Perverdigara Kur'an-ı Kerim barası da ilimlerimiz günden günge ziyade bulup barıp, İki dünya baxtı saadetige müşerref buluşumuzu Allah özün nesip eylegin. İlahi özlerimizin hem, farzın zürriyatlarımızın hem, Kur'an'a muhabbet kıladigan, onu sevip okuyadigan, onu amel kıladigan baxtlı insanlardan buluşumuzu özün nesip eylegin. Allah dünyada, Kur'an'ı dünyada yolbaşçımız kılgın, kabirde munusumuz eylegin, ahirette şefaatçımız, cennette refikimiz etkin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed, وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.